Bir otaxon urush yillarida boshidan o'tkazgan voqealarni shunday hikoya qiladi. 12 ming kishi nemislar qo'lida tutqin edik. Bizga umuman ovqat berishmasdi. Avval o't o'lanlarni yedik. Qancha odam shishib o'ldi. Keyin tomirlarni kovlashga tushdik. Chunki yer shipshidam cho'lga aylangandi. Har kuni yuzlab odam jon berar. Meni ham ajalim ko'zim oldidan o'tardi. U yerlardan qutulib chiqishga zarracha ishonch yo'q edi. Shunda ibodatga qattiq berildim. Oldin ham namoz o'qirdim, lekin o'limga ro'para turib ado etganlarim boshqacha bo'ldi. Nazru niyoz faqat Allohga edi. Undan boshqasini unutgan, undan boshqasidan umidimni uzgandim. Shunday kunlarning birida chekkaroqda xufton namozini o'qiyotsam, yonimga bir narsa tap etib tushdi. Namozni tugatib qarasam, simni u yog'ida turgan soqchi o'sha narsaga imo qildi-da, nari ketdi. Olib ochsam, qo'rda pishirilgan kartoshka ekan. Yuragim hapqirishini ko'rsangiz edi. Darhol qo'ynimga tiqdim. So'ng uxlagan bo'lib, sekin shima boshladim. Chaynashga qo'rqaman, chunki og'zimda bir narsa borligini boshqalar bilsa, meni talab ketishlari aniq edi. Ertasiga haligi askar yana kartoshka tashladi. 2 kundan keyin yana tashladi. Kun ora kelib turgan rizqim menga quvvat bag'ishlardi. Qisqasi, rizqim tugamagan ekan, yetib turdi. Uni qayerdan, qanday yetkazishni rizq beruvchi zot yaxshi biladi. Bu rizq namozim sababli edi. Axir namoz o'qmasam, o'sha askar meni shuncha mahbus orasidan qanday tanlab olardi? Shunday qilib, o'lim lagerdan omon chiqdim. So'ng bizni konlarda ishlatishdi. Qancha odam u yerda o'lib ketdi. Men esa Allohning marhamati bilan yana omon qoldim. Sovetlar g'alaba qozonganidan keyin mahbuslarning ko'pchiligi sotqin deya otishga, qamoqqa hukm qilindi. Ammo mening peshonamga omonlik yozilgan ekan. Sog' salomat yurtimga qaytdim. Shuning uchun hamisha Allohga suyaninglar. Namoz bilan Allohdan madad so'ranglar.